Superkubik o'xshagan uchrashuvli odatda, masalan, Yevropani olib qaraydigan bo'lsak, mavsum avvalda o'tkaziladi. To'g'ri, hozir o'zgaryapti tendensiyalar, lekin odatda o'tgan mavsum yoki o'sha oxirgi o'yinlarni uzilgan bir orolda qolib ketgan bo'ladi. O'zbekistonda esa, masalan, hozir Superliga starti ham emas, o'rtasiga yaqinlashib qolgan holatimiz. Ikkala jamoa ham allaqachon uchrashuvlarni oqimida va o'ylaymanki, sport forma mavsumga kirish borasida qanaqadir masala bo'lishi kerak emas. Ya'ni ikkalasi ham o'zini eng yaxshi o'yinini ko'rsatishi kerak. Ikkala klub ham titullar uchun o'z ishtirok etayotgan musobaqalarda asosiy da'vogarlar sirasiga kirishiga qaramasdan, mening nazarimda Superligadagi imkoniyatlari, masalan, foiz hisobiga chaqib olinadigan bo'lsa, mening shaxsiy fikrimcha avvalgi yillardagidan past. Demak, mana bu demak, may oyining oxirida bo'lib o'tadigan uchrashuvda ular konsentratsiyani maksimal qilish kerak va g'alaba uchun intilish kerak. Men chiroyli o'yin kutyapman, shundan keyin chiqib, ya'ni ikkala jamoaning motivlari yaxshigina bor, Paxtakorni ham, Nasafi ham. Endi ochiq o'yin istardim, lekin odatda bunaqa o'yinlar juda bir ochiq o'tishi qiyin. Kubok nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, Nasaf so'nggi yillarda ancha tajribali bo'lib qoldi. Kuboklar masalasi, bitta o'yinga alohida tayyorgarlik ko'rish masalasida Paxtakor hozir uzoq masofali ishi Superliga formatida oxirgi mavsumlarda doim chempion bo'lib kelayotgan bo'lsa, Nasafni kubok jamoasi deyishimiz mumkin. Lekin boya o'sha aytib o'tganimdek, chempionatning bu mavsumning borishidan kelib chiqadigan bo'lsak, men ikkala jamoaning ham imkoniyatlarini, masalan, eng yuqorida hisoblayman. Ulardan yuqorida turgan bitta jamoa bor deb hisoblayman chempionlik uchun. Shuning uchun Superkubokka ko'proq e'tiborni qaratadigan bu jamoa o'rtasida men uchun favorit yo'q. Ikkalasi ham birdek harakat qiladi. Bitta jamoani ayta olmayman. O'yinda Nasaf ohangni, o'yin tempini belgilab beradi deb o'ylayman. Paxtakor javob bersa kerak, lekin teng kurash bo'ladi. Ya'ni javob bera oladi Paxtakor.